Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. O'zbekiston iqtisodiy-ijtimoiy geografiyasi fanidan navbatdagi ma'ruzamiz O'zbekiston aholisi va mehnat resurslari deb nomlanadi. Mavzumuzning birinchi rejasi O'zbekiston aholisining soni. O'zbekiston Respublikasi aholi soni bo'yicha dunyo miqyosida o'rtacha demografik salohiyatga ega bo'lgan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Uning aholi soni 19. yılın 1. yanvar halatına göre 33.2 milyon kişinin təşkil etdi. Bu arada o MDH mamlakatları arasında Rusya ve Ukrayna'dan keyin 3. Markaziy Asiya davlatları arasında ise 1. öründə duradı. Özbekistan demografik salohiyyəti cihatdan dünya mamlakatları arasında 44. öründə duradı. Biz yukarıdaki slayddan Özbekistan əhalisinin sonu böyücə tutgan örnünü ko'rib turibmiz. Demak, jahonda ko'ryapmizki, 44-chi o'rinda, Markaziy Osiyoda esa 1-chi o'rinda turadigan mamlakat hisoblanadi. Demak, mana bu slaydda biz uning mavqeini yana bir bor ko'rib turibmiz. O'zbekiston Respublikasi maydonining ko'lami jihatdan esa dunyo mamlakatlari orasida, demak, 55-chi, Yevrosiyoda 19-chi, Osiyoda esa 15-chi o'rinda turadigan mamlakat hisoblanadi. Mamlakatimiz aholisi dinamikasi turli yillarda O'zbekiston aholisi turlicha ko'payib kelgan. Biz uning ko'payishi to'g'risidagi ma'lumotlarni mana ushbu slaydda ko'rib turibmiz. Buni batafsilroq tushunish maqsadida keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, bu yerda biz mana 1865 yildan boshlab to'liq 2019 yilgacha O'zbekiston aholi sonining turlicha ko'payib kelganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni biz ko'rishimiz mumkin. Demak, bundan shunday xulosaga kelamizki, demak 1865 yılda 3'ünden 3 milyon, 1909 yılda 4 milyon, 1950 yılda gelip 6'ünden 3 milyon, 1990 yılda 20'ünden 3 milyon ve 2019 yılda ise 33'ünden 2 milyonu təşkil etken, demek bana şu uzun sumon diagramadan görünüp durdu ki, mamlakatımız aholisi asta-sekinlik bilen ösüp kelganligi to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Aholining hududiy joylashuviga biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, viloyatlar orasida eng ko'p aholi, demak, Samarqand viloyatiga tegishli. Samarqand viloyati mamlakatimizdagi aholining 3.71 million kishisi aynan shu viloyatga to'g'ri keladi va O'zbekiston aholisining 11.4% ni tashkil etadi. Undan keyingi o'rinda Farg'ona, 3-chi o'rinda esa Qashqadaryo, 4-chi o'rinda esa Andijon viloyatlari turadi. Umuman olganda aholisi 3 milliondan ortiq bo'lgan O'zbekistonda hozircha mana shu yuqoridagi 4 ta mintaqa hisoblanadi. Xo'sh, aholi sonining ortib borishi esa mamlakatimiz aholisining o'rtacha zichligining ortib borishiga olib kelgan. Xo'sh, O'zbekistonimiz aholisi bundan 100 yil oldin, demak o'rtacha har kilometr kvadratga 10-11 kishini tashkil etgan bo'lsa, endilikda bu ko'rsatkich 70 kishidan ortiqroqni tashkil etadi. Tug'ilish ko'rsatkichlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 2017 yil holatiga ko'ra O'zbekistonda 715.5 ming tug'ilish qayd etilgan, mos ravishda har 1000 aholiga nisbatan 22.1 promilleni tashkil etgan. Bu oldingi yilga nisbatan 0.7 promillega kamligini ta'kidlashimiz joiz. Tug'ilish koeffitsiyenti 16 yilning mos davriga nisbatan Surxondaryo viloyatida faqatgina ortganligini, qolgan barcha mintaqalarimizda tug'ilish darajasi nisbatan kamayganligini biz aytib o'tishimiz kerak. O'lim koeffitsiyentlari 2017 yilda 161.5 ming o'lim holati qayd etilgan, mos ravishda har 1000 aholiga nisbatan 5 promilleni tashkil etadi. Demak, bundan shunday xulosaga kelamizki, demak o'lim koeffitsiyentlari ham 16 yilga nisbatan 0.1 promillega oshganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, 16 yilda 4.9 promillega teng bo'lgan. O'lim koeffitsiyentlari ham 16 yilga nisbatan sezilarli darajada o'sishi Andijon viloyatida, Jizzax, Qashqadaryo, Namangan, Surxondaryo, Farg'ona viloyatlariga to'g'ri keladi. Xo'sh, tug'ilish va o'lim ko'rsatkichlarining tahlili bizni O'zbekistonimiz bo'yicha aholining o'rtacha umr davomiyligini ko'rishni
ko'rishni demak biz shunday xulosaga kelishimiz mumkin yoki ko'rish holatini biz qayd etishimiz mumkin. Mana demak 91-yilda bu yerda mana e'tibor beradigan bo'lsangizlar, demak ko'p chiziqda ayollar, xo'sh, o'rtadagi demak mana yashil chiziqda erkaklar va jami aholimiz ko'rishimiz mumkin. Demak, yuqoridagi ayollarning ulushi yosh ko'rsatkichi, jami aholining yosh ko'rsatkichi va erkaklarning yosh ko'rsatkichi. Demak, 91-yilda ayollar 69.4 yoshni tashkil etgan bo'lsa, o'rtacha ko'rsatkich 66.4 ni, erkaklarda esa 64.4 ni tashkil etgan. Bu ko'rsatkich kelib 16-yilda ayollarda demak 76.2 ni, erkaklarda esa 71.4 yoshni tashkil etgan. O'rtacha O'zbekistonimiz bo'yicha aholining yoshi esa 2016-yilda 73.8 kishini tashkil etgan. O'zbekiston aholisining umr davomiyligi, demak yuqorida aytib o'tib ketdik, mamlakatimiz bo'yicha bu ko'rsatkich 2016-yilda 73.8 yoshni tashkil etgan. Nikoh va ajrimlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, 17-yilda FHDO organlari tomonidan 306.000 nikoh qayd etilgan, bu 1000 aholiga nisbatan 9.4 promillini tashkil etgan. Demak, ajrimlar soni esa shu yilda 31.9000 tashkil etgan. Demak, har 1000 aholiga nisbatan esa ajralish koeffitsiyenti 1 promillini tashkil etgan. Demak, bu yerda mana nikohlar va ajrimlar soni va xuddi shunday jarayonlarni, demografik jarayonlarni biz regionlar, ya'ni mintaqalar, viloyatlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Demak, nikohlar 16-yilga nisbatan yuqori o'sish sur'atlari Surxondaryo, Jizzax, Namangan, Samarqand, Qashqadaryo viloyatlarida, ajrimlar sonining yuqoriligi ham demak aynan Surxondaryo, Jizzax, Sirdaryo, Samarqand, Namangan viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasiga to'g'ri kelgan. Demak, bu yerdan biz aholi migratsiyasi to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rib turibmiz. Demak, 18-yilda O'zbekiston Respublikasi xorijiy mamlakatlardan ko'chib kelganlarning taqsimlanishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, demak, Qozog'iston Respublikasida eng ko'p ko'chib kelganlar tashkil etgan. Demak, 31%. Demak, undan keyingisi Tojikiston Respublikasiga, keyin Rossiya Federatsiyasiga to'g'ri kelgan. Umuman olganda, mana shu yuqorida aytib o'tilgan 3 regionning ulushi 85% atrofidan tashkil etadi ko'chib kelganlar. Endi aholining ko'chib ketishiga to'xtaladigan bo'lsak, demak, eng ko'p ko'chib ketish ham aynan Qozog'iston Respublikasiga to'g'ri kelgan. Demak, 48.1% jami ko'chib ketganlarni. Ikkinchi o'rinda esa Rossiya Federatsiyasi bu yerga to'g'ri kelyapti. 46% tashkil etadi. Aynan shu ikkita regionga biz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 94% ni tashkil etar ekan, ko'chib ketganlarning demak 95% aynan shu ikkita mamlakat hududiga to'g'ri kelar ekan. Aholi migratsiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, demak 17-yilda respublika bo'yicha ko'chib kelganlar soni 157.000 ni, ko'chib ketganlar esa 177.7 kishini tashkil etgan. Demak, migratsiya saldosi 20.6 kishini tashkil etgan. Bu 16-yilga nisbatan 5.6 kishiga kamayganligini ta'kidlash joiz. Demak, migratsiya saldosining yuqori ko'rsatkichlari Toshkent, Samarqand, Qashqadaryo va viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasiga to'g'ri keladi. Demak, mana bu jadvaldan ham biz ham aholining tabiiy va mexanik ko'payish to'g'risidagi ma'lumotlarni mana raqamlarda aytib o'tilgan, biz buni yuqorida ko'rib o'tdik. Ushbu slaydda esa O'zbekiston hududlari bo'yicha aholining joylashuvi va uning shahar va qishloqlar bo'yicha joylashuvi to'g'risidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Demak, yuqorida ta'kidlab o'tdik, demak, O'zbekistonimizda aynan yuqoridagi 4 region, demak, Samarqand, Farg'ona, Qashqadaryo, Andijon viloyatlari aholisi 3 milliondan ortiq bo'lgan mintaqalar hisoblanadi. Demografik salohiyati eng kichik bo'lgan, ya'ni 1 milliondan kam aholiga ega bo'lgan viloyatlarimiz esa Navoiy va Sirdaryo viloyatlari bo'lib hisoblanadi. Mehnat resurslariga to'xtaladigan bo'lsak, aholining mehnatga yaroqli qismi aynan mehnat resurslari hisoblanadi. Erkaklarda biz bilamizki 16-60 yoshni, ayollarda esa 16-55 yoshgacha bo'lganlar mehnatga yaroqli aholi hisoblanadi. Ishlab chiqarishning ba'zi sohalarida 50 yosh, hatto 40 yoshdan nafaqaga chiqarilishini ham biz xabardormiz. Ayni vaqtda nafaqaga, nafaqa yoshidagi xohlasa ishlashlari mumkinligi ham bizda
qonun ham qayd qilingan. Shuningdek, 15 yoshgacha to'lgan o'quvchilar ham o'qishdan bo'sh vaqtlarda ishlashlariga ruxsat berilgan. Demak, bu O'zbekistonimizdagi qonunan belgilab qo'yilganligimiz ta'kidlashimiz kerak. Demak, mehnat resurslari to'g'risida demak, shunday ma'lumotlarni biz aytib o'tishimiz joiz. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz yakunlandi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.